Дейл Карнеги. Безовталик билан боғлиқ вазиятдан чиқишнинг сеҳрли формуласи. Энди китоблар, маиший техника, электроника харид қилиш учун бозорга бориш шарт эмас. Улар ўзи уйингизга келади. Asahi.uz сизнинг интернет дўконингиз. Сиз балки безовталик билан боғлиқ вазиятдан чиқишга имкон берувчи ретсепт, андозага ҳамда ушбу китобни ўқиб чиқмасдан туриб uni amalga tatbiq etishga undovchi usulga muhtojdirsiz. Ruxsatingiz bilan sizga havoni tozalab beradigan qurilma ishlab chiqaruvchi korxona yaratgan talantli muhandis Uils Carrier ishlab chiqqan usul haqida so'zlab beray. Hozir u Nyu-York shtatining Syracuse shahridagi Carrier nomli jahonga mashhur korporatsiyani boshqaradi. U qachonlardir kamina eshitgan bezovtalikka oid muammolarni hal etuvchi eng samarali usullardan birini tavsiya qildi. Buni janob Carrierning shaxsan o'zi Nyu-Yorkdagi muhandislar klubida nonushta qilgan kunlarimizning birida menga gapirib bergan edi. Yoshligimda, dedi janob Carrier, Nyu-Yorkdagi Buffalo temirchilik kompaniyasida xizmat qilar edim. Menga Missouri shtatidagi Crystal City'ga oyna ishlab chiqaruvchi Pittsburgh kompaniyasi zavodida gazni tozalab beruvchi qurilma o'rnatish vazifasi yuklatildi. Mazkur zavod $1 million turardi. Bu yangi qurilma mashinalarga shikast yetkazmasdan gazdan aralashmani ajratishga mo'ljallanib o'rnatilishi kerak edi. Gazni bunday tozalash usuli yangi edi. Ilgari ham u faqat bir marta boshqacha sharoitlarda sinab ko'rilgandi. Crystal City'da ishlagan davrimda men kutilmagan qiyinchiliklarga to'qnash keldim. Qurilma umuman ishlar edi-yu, ammo biz bergan kafolatlarni ta'minlay olmasdi. Men bu mag'lubiyatdan butunlay gangib qoldim. Go'yo kimdir kallamga og'ir bir narsa bilan tushurganday holatda edim. Ichim, tashim tinimsiz og'riy boshladi. Shu darajada notinch edimki, kechalari mijja qoqmasdim. Nihoyat aql idrokim hayajonlanish menga hech qachon yordam bera olmasligini anglatdi. Shunda men bezovta bo'lmasdan o'z muammolarimni hal etish uslubini ishlab chiqdim. U o'zini a'lo darajada oqladi. Men 30 yildan beri bezovtalikka qarshi kurashda shu usuldan foydalanaman. U juda oddiy bo'lib, har bir kishi bemalol foydalanishi mumkin. Uning tartibi 3 bosqichni qamrab oladi. 1. Bosqich. Men har qanday vahimadan xoli holda vaziyatni tahlil qilib chiqdim va xuddi shu sharoitda bundan og'ir holat yuz bersa nimalar bo'lardi deb tasavvur qilib ko'rdim. Hech kim meni qamoqqa tiqmoqchi yoki otmoqchi emasdi albatta. Bundan ko'nglim to'q edi. Aslida ayrim ehtimollar bor edi. Men ishimdan mahrum bo'lishim, menga ish berganlar yangi jihozlarni qo'llab, korxonaga biz qo'ygan $20,000ni havoga sovurishlari mumkin edi. 2. Bosqich. Bundan battar ro'y berishi mumkinligini ko'z oldimga keltirib, har ehtimolga qarshi mazkur hodisa bilan kelishishga qaror qildim. O'z-o'zimga shunday dedim. Bu omadsizlik mening shonimga dog' tushiradi. Natijada ishdan mahrum bo'lishim mumkin. Agar bu hodisa ro'y bersa ham, boshqa joydan hamisha ish topaman. Shartlari juda og'ir bo'lishi mumkin. Ish berganlar balki biz gazni tozalash bo'yicha yangi usulni tekshirib ko'rayotganimizni tushunishar. Agar u $20,000 xarajat talab qilsa ham, ular bu qiymatni to'lashga qurblari yetadi. Bu mablag'ni ilmiy tadqiqot maqsadida sarfladik deb hisoblashlari mumkin. Shunday sharoitda yana battar ahvol yuz berishi mumkinligini o'ylab, hamda u bilan kelishib, shuni angladimki, men birdan yengillashib qoldim. Ko'p kunlardan beri nasib etmagan xotirjamlikni his etdim. 3. Bosqich. Shu lahzadan boshlab xotirjam holda fikran tasavvur etgan va unga fikran ko'nikkan tarzda bor kuch-quvvatimni eng og'ir sharoitni yaxshilashga sarflay boshladim. Men $20,000ni behuda sovurishning oldini olishga yordam beruvchi yo'l
va vositalarni ishlab chiqarish uchun harakat qila boshladim. Bir necha bor hisob-kitob qilib, yana 5000 dollar sarflasak, muammo hal bo'ladi degan xulosaga keldim. Biz buni uddaladik. Hatto firmamiz 20000 dollar yo'qotish o'rniga 15000 dollar ishlab ham oldi. Agar men vahimaga berilib ketganimda, fikrimni bir joyga to'plash o'rniga qobiliyatni butunlay so'ndirar edim. O'zimizni og'ir sharoitda deb fikran tasavvur etsak, allaqanday vahimalardan xalos bo'lamiz va muammolarni hal etish uchun imkoniyatlarimizni bir joyga to'play olamiz. Bu voqea bir necha yil oldin ro'y bergandi. Shunchalik ibratli ediki, undan bir umrga yetkulik saboq chiqarib oldim. Natijada men bezovtalikdan deyarli butunlay xalos bo'ldim. Psixologik nuqtai nazardan qaraganda, Uilis Kerrerning bu mo'jizakor formulasi nima uchun qimmatli va amaliy ahamiyat kasb etgan? Shu bilan izohlanadiki, u bizni bezovtalikdan so'qir bo'lib, gangib yurganimizda o'tib bo'lmas zim ziyolikdan qutqaradi. Bu formula yerga oyog'imiz bilan mahkam turishga undaydi. Ammo oyog'imiz tagida mustahkam asos bo'lmasa, biror narsani o'ylash hamda hal etishni uddalay olamizmi? Amaliy psixologiya fani asoschisi professor William James bundan 38 yil muqaddam vafot etgan. Agar u hozir hayot bo'lib, favqulodda vaziyatlarda o'zimizni tutishimiz haqidagi formuladan boxabar bo'lganida, buni butun vujudi bilan qo'llab-quvvatlardi. Bu menga qayerdan ma'lum? Chunki u o'z talabalariga shunday der edi. Mavjud sharoit bilan murosa qiling, chunki bo'lib o'tgan holatlar har qanday og'ir vaziyatdagi oqibatlarni bartaraf etishga dastlabki bosqich bo'lib hisoblanadi. Xuddi shunday fikr Lin Yutan tomonidan uning Hayotning ahamiyati nomli mashhur kitobida ham aytilgan. Haqiqiy ruhiy xotirjamlik degan edi xitoylik bu faylasuf. Eng noxush holat bilan kelishuv oqibatida qo'lga kiritiladi. Psixologiya tili bilan mening o'ylashimcha u kuch-quvvatning ozod etilishi deb yuritiladi. Anig'i gap kuch-quvvatning yangitdan ozod bo'lish haqida boradi. Eng noxush holat bilan murosaga kelganimizda ham biz biror narsa yo'qotmaymiz. Shu tariqa bu o'z-o'zidan barcha narsaga ega bo'lamiz demakdir. Eng yomon holatga ko'nikib deb eslaydi Kerrer. Men shu zahoti bo'shashdim va xotirjamlikka berildim. Bu holatni ko'p vaqtdan beri boshimdan kechirmagandim. Shu lahzadan boshlab o'ylashga qodir edim. Bu haq gap, shunday emasmi? Shu bilan birga millionlab kishilar o'z hayotlarini qahr-g'azab ichida barbod etganlar. Chunki ular eng noxush holatlarni qabul qilishdan, nimanidir o'zgartirish uchun harakat qilishdan barbod etuvchi kuchlarni jilovlash qo'llarida bo'lsa-da, uni qutqarishdan bo'yin tovlaganlar. Ular o'z hayotlarini o'zgartirishga harakat qilish o'rniga taqdir zarbasi haqidagi g'amgin shikoyatlar bilan shug'ullandilar. Bunday shikoyatlar dilgir holat deb ataluvchi vaziyatga olib keladi xolos. Agar xohlasangiz, sizga Uilis Kerrerning mo'jizaviy formulasini hayotga tatbiq etish bo'yicha misol keltiraman. Uni Nyu-Yorkda suyuq yoqilg'i bilan savdo qiluvchi savdogar muvaffaqiyat bilan qo'lladi. U mening kursimda ta'lim olgan edi. Men tovlamachilik qurboni bo'ldim degan so'zlar bilan hikoyasini boshladi u. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bu faqat kinoda ro'y beradi deb o'ylardim. Vaholanki, menga haqiqatdan ham firib berdilar. Voqea shunday bo'lgan edi. Men boshqaradigan neft kompaniyasi ixtiyorida bir necha yuk mashinalari bo'lib, ularni bir necha haydovchilar boshqarardi. U paytda baholarni tartibga soluvchi boshqarma talablariga rioya etish, qat'iy so'ralar va mijozlarimizga beriladigan benzin miqdori chegaralab qo'yilgan edi. Men bo'lib o'tgan voqealardan bexabar edim. Aftidan ba'zi haydovchilar doimiy mijozlarimizni aldab, benzinni urib qolar va keyinchalik bu qoldiq benzinni o'z mijozlariga sotishar ekan. Men bu noqonuniy nayrang haqidagi gapni o'zini davlat nazoratchisi deb tanishtirgan
va mazkur voqea haqida shov-shuv ko'tarmaslik sharti bilan mendan pul talab qilgan kishidan eshitdim. Uning ixtiyorida haydovchilarimizning noqonuniy xatti-harakatini tasdiqlovchi hujjatlar bor edi. Agar men hamyonimni kavlamasam, ishni okrug prokuroriga oshirajagini aytib, popsa ham qildi. Bilardim, shaxsan meni hech qanday xavf-xatar qo'rqitmasdi. Shu bilan birga firma qonunga muvofiq o'z xodimlarining xatti-harakati uchun javobgar ekanligini ham anglardim. O'z-o'zimga hisob berib shunday qarorga keldimki, agar ish sudga oshsa, bu haqidagi ma'lumotlar gazetalarga bosilsa, bu badnomlik ishimni barbod etardi. Men esa o'z ishim bilan faxrlanardim. Chunki otam unga 24 yil muqaddam asos solgan. Shu darajada dilim xufton ediki, kasal bo'lib qolish darajasiga yetdim. 3 kechayu 3 kunduz tomog'imdan ovqat o'tmadi. Ko'zimga uyqu kelmadi. Men qandaydir dardi bedavoga uchrab qoldim. Nima qilsam ekan? 5000 dollar pulni bersammi yoki o'sha odamga nima qilsang qilaver desammi? Qanday qarorga kelmayin, bari dahshatli tuyulardi. Yakshanba oqshomida men bezovtalikdan qanday xalos bo'lish mumkin nomli risolani o'qiy boshladim. Uni menga Carnegie'ning notiqlik san'ati mashg'ulotlari o'tadigan sinfda berishgan edi. O'qittirib, Willis Carey'ning eng yomon holatga o'zingizni moslashtiring degan hikoyasiga ko'zim tushib qoldi. Shunday qilib o'z-o'zimdan, agar pul berishdan bosh tortsam va bu tovlamachilik o'z hujjatlarini okrug prokurorga topshirsa, nima hodisa yuz beradi? Bundan ham eng yomoni bormi? Deb so'radim. Javob quyidagicha bo'ldi. Mening ishim barbod bo'ladi. Yuz beradigan hodisadan eng yomon shu xolos. Men qamoqxona qo'rqita olmaydi. Eng yomon halokatli ta'sir etadigani bu jamoat janjali albatta. So'ng o'z-o'zimga dedim. Mayli, ishim barbod bo'ldi. Fikran shunday xotima bilan murosaga keldim. Keyin nima bo'ladi? Agar ishim barbod bo'lguday bo'lsa, men balki o'zimga boshqa ish axtararman. Bu unchalik qiyin emas. Men neft mahsulotlari sohasida malakali mutaxassisman. Meni ishga quchoq ochib kutib oladigan bir necha firmalar bor. Men o'zimni ancha durust his etdim. 3 kechayu 3 kunduz davom etgan ruhiy tushkunlik asta-sekin tarqala boshladi. Ancha xotirjam bo'ldim. Hayratga solgan shu bo'ldiki, menda o'ylashga imkon topildi. Fikrim tiniqlasha boshladi. Endi 3-uchinchi bosqich, eng yomon holatni yaxshilash harakatiga tushdim. Muammoni hal etish davomida vaziyatga boshqacha nuqtai nazardan qaradim. Agar advokatimga voqeaning holatini yozib bersam, u balki mening xayolimga kelmagan biror jihatni topadi. Ilgari kallamga shunday fikr kelmaganiga hayronman. Chunki men nuqul bezovta bo'lib, muammoni hal etishni aslo o'ylamaganman. Ertalab zudlikda advokat bilan maslahatlashishga qaror qildim-u, o'likday qotib uxladim. Baribir voqea nima bilan tugadi? Ertasi xushnosim okrug prokuroriga kirib, bo'lgan voqeani unga so'zlab berishni maslahat berdi. Men uning maslahatlariga amal qildim. Hikoyamni tugatganimda prokuror bunday tovlamachilik bizning okrugda bir necha oydan beri davom etayotganini, o'zini davlat nazoratchisi deb atagan kishi aslida firibgar ekanini, politsiya uni axtarib yurganini aytganida ochig'i hayratga tushdim. Bularning barini firibgarga 5000 dollarni bersammikin yoki yo'qmi deb 3 kechayu 3 kunduz qiylanganimni o'ylaganimdan so'ng ustimdan tog' ag'darilganday bo'lib eshitdim. Bu tajriba menga bir umrlik saboq bo'ldi. Endi qay payt ro'paramda bezovtalik tug'diruvchi og'ir muammo paydo bo'lsa, darrov Keksa Wills Carrier formulasi deb o'zim nom bergan usulni qo'llayman.